O'zbekistonlik sportchi qishki olimpiya o'yinlari g'olibasi Lina Cheryazova vafot etdi. Freestyle bo'yicha olimpiya chempioni Lina Cheryazova uzoq davom etgan xastalikdan so'ng 51 yoshda Rossiyaning Novosibirsk shahrida olamdan o'tdi. Lina Cheryazova 1968-yilda Toshkentda tug'ilgan. 1994-yili Norvegiyada bo'lib o'tgan qishki olimpiadada chempionlikka erishgan. Lina Cheryazova bundan bir necha yil oldin sportdagi karyerasini yakunlab, doimiy yashash uchun onasi tug'ilgan Novosibirskga ko'chib o'tgandi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi, O'zbekiston iftixori, faxriy unvonlari sohibasi hamda Rossiya Federatsiyasining olimpiada chempionlariga beriladigan bir umrlik pensiyasini oluvchi rossiyalik bo'lmagan yagona sportchi edi.